Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala'ya şükranelerimiz ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat ve selamlarımız olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem yurttaşlar, kadirli mümin Müslümanlar. Siz azizlerine Uzbekistan Müslümanları İdarası, Ulamalar Kengeşi ve öz namımdan kursançilik ayyamı bölgen mübarek Ramazan hayeti, İdül Fitr bilen Çin kalbimden samimi mübarekbat etemen. Allah Ta'ala'nı emrine ada itib, ruhi paklanışke erişken, Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ergeşip, iman ile savab umidide roza tutkenlerge cennetinin rayyan darvazasından kiriş nasip etsin. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman ümmetine Ramazan ve Kurban hayitleri Allah Ta'ala tamamen hediye etilgenine merhamet kılgeller. Şunday feyizli küllerge yetkizgeni üçün Hak Ta'ala'ya şükranalar eytemiz. Kadir Allah'tan dualar icabat boladigan demlerde halkımızga kut bereke, bahtu saadet ve tinçlik afiyet birişini sorab dualar kılamız. Hak Ta'ala'ya bir hesap şükür. Bu ilgi Ramazan kulları ve tunları cüde feyizli gütti. Ramazan ayıda yurtimizga Allah Ta'ala'nın kut berekesi yoğuldu. Mumun Müslümanlar sübh-i damda seherlik dasturxona atrafıda ibadetke kiriştiler. Feyizli akşamlarda ise iftarlık kılıp kalp rahatı taravih namazlarını ada etişti. Allah Ta'ala farz kılgen zekatlar ada etildi. Fitr sadakası hamda fidyeler verildi. Bu yıl yurtimizde 1,5 milyondan ziyat mescitte taravih namazlarda hatmi Kur'an okuldu. Ramazan ayının 27 günü devamında mescitlerde Kelamullah'ın sahifeleri bir hıl adette okuluş an-anası cari kılındı. Müslüman dünyasında tatbik etilmeyen özüge has uşbu acayip tecrübe kubçilik tamamından yüksek itiraf etildi. Ramazan ayının 27. keçesi, yani Kadir keçesi, hatmi Kur'anlar yakullendi. Barcha masjidlarda bir xil vaqtning o'zida bir necha million xalqimiz Haq taologa yuzlandilar. Mana shunday jamul jam iltijolar ijobatidan inshaalloh yurtimiz yanada ravnaq topadi. Hayotimiz farovon bo'ladi va ikki dunyoyimiz saodatli bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, mamlakatimizda kechayotgan yangilanishlar har bir yurtdoshimiz hayotida o'z ifodasini topmoqda. So'nggi yillarda amalga oshirilayotgan dini ma'rifiy sohadagi islohotlar, yangi ochilayotgan masjid, madrasalar, qayta chiroy ochayotgan qadamjolar va ko'payib borayotgan Qur'oni Karim kurslari mu'min musulmonlarni cheksiz mamnun etmoqda. Shunday ulug' ne'matlarni qadriga yetib, dinimiz rivojiga ko'rsatilayotgan sharoitlarni Alloh taoloning ulug' marhamati deb qabul qilib buning shukronasini hamisha ado etishimiz lozim. Ramazon oyi xalqimiz uchun esda qolarlik voqealarga boy bo'ldi. Jumladan, prezidentimiz ushbu oyda kam ta'minlangan oilalar uchun iftorlik tashkil etib, ko'ngli o'ksik fuqarolarning og'irini yengil qilish tashabbusini ilgari surdilar. Bu tashabbus Ramazon oyida keng quloch yozib, diyorimizda kam ta'minlangan oilalar uchun iftorlik dasturxonlarini yozish ularning ko'ngillarini olish ajoyib an'anaga aylandi. Jumladan, respublikamizdagi 9400 dan ortiq mahallalarda istiqomat qiladigan ehtiyojmand, ijtimoiy ko'makka muhtoj 900 mingdan ortiq ro'zadorlar uchun iftorlik dasturxonlari yozildi. Tulu oyidagi savobli ishlardan yana biri davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan umra ziyoratiga borishni niyat qilib, imkon topolmay yurgan İhtiyacman ham yurtlarımızın arzusu ro'yobga chiqdi. Ramazon oyida yordamga muhtoj oilalar, ijtimoiy daftarlarda ro'yxatda turgan xonadonlar vakillari, faxriylar davlat tomonidan berilgan yo'llanma asosida Makka va Madina shaharlarida umra ziyoratini ado etib, Baytullohning oldida duoyu iltijolar qildilar. Respublikamizning barcha hududlardan 1,5 million nafar ihtiyojman fuqarolarni mana shunday bepul umra safarlariga yuborildi. Bundan tashqari respublika bo'yicha aholining ehtiyojmand qatlamidan jami 4000 nafar, shu jumladan uzoq vaqt davomida navbatda turgan
2000'de yaş katta bemorlarga yukarı texnologik ameliyotlarını amalga oshirish hamda 2000'de yuragida nuqsoni bor bolalarni bepul operatsiya qilish ishlarini tashkillashtirish maqsadida bemorlar ro'yxati shakllantirildi. Hamda 91 milyard so'm miqdorda pul mablag'lari ajratib berildi. İmam Tabaraniy'den rivayet qilingan hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunday deganlar: İnne ahabbel a'mali ilallah ba'del feraid idkhali surur alel muslim. Yani farz amallardan keyin Allohga eng mahbub amal mu'minning qalbiga xursandchilik kirgizishdir. Shuningdek, İmam Tirmiziy rivayet qilgan hadis-i şerifte ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem shunday dedilar: Mening roziligimni zaiflarga yaxshilik qilish bilan istanglar. Zero sizlar zaiflaringiz tufayli rizqlanasiz va nusratga erishasizlar deganlar. Ulamolar ushbu hadisning sharhida zaiflar va ehtiyojmand insonlarni qalblari siniq, duoda ixlosli bo'lgani uchun Alloh taolo ularni duosi va ibodatlari sababidan musulmonlarga nusrat va rizq beradi deganlar. Shunday ekan, muqaddas joylarda duoi ibodatlar qilgan hamyurtlarimiz barakasidan Alloh taolo yurtimizga nusrat va madad beradi. Xalqimiz hayoti farovon bo'lib, rizq-ro'zga baraka yog'iladi. Ramazon oyi va hayiti yurtimizda kechayotgan tarixiy jarayonlar bilan hamohang o'tmoqda. Ayni kunlarda jamiyatimizdagi yangilanishlarga befarq bo'lmasdan daxldorlik hissi bilan yashash har birimizga lozim bo'ladi. Ta'kidlash joizki, barcha islohotlardan ko'zlangan maqsad ona vatanimizni yanada obod etish, xalqimiz farovonligini ta'minlash va tinchlik osoyishtaligini asrashdir. Muxtasar aytganda, barcha soha va yo'nalishlardagi ishlar inson qadri uchun g'oyasini hayotga tatbiq etishdan iboratdir. Albatta, bunday ne'matlarning qadriga yetib, dinimiz ravnaqi yo'li qilinayotgan ishlarni Alloh taoloning ulug' marhamati deb qabul qilishimiz, uning shukronasini hamisha ado etishimiz lozim. Muhtaram yurtdoshlar, Eidul Fitrni dunyo musulmonlari qatori yurtimiz ahli ham katta shodiyona va xursandchilik ila o'tkazadi. Ushbu kun yaratgan egamning rahmati yer yuziga yog'iladigan, qalblar zavqlanadigan, ro'zadorlarga ajrlar beriladigan ajoyib fursatdir. Muttafaqun alayhi bo'lgan hadis-i sharifda Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, har bir qavmning o'z bayrami bor. Bu Eid kuni bizning bayramimizdir deb marhamat qilganlar. Hofiz ibn Hajar rahimahulloh Fathul Bori asarlarida shunday deb marhamat qilgan ekanlar: Hayit kunlari shodlikni izhor qilish dinning shiorlaridandir degan ekanlar. Hayit Alloh taologa qilingan toat ibodatlar tufayli o'z zotining bu bandalarga ko'rsatgan rahmat va mag'firati boisidan xursandchilik izhor qilish uchun munosabatdir. Alloh taolo o'z kalomida Allohning fazli va rahmati ila ana shu bilan xursand bo'lsinlar. U ular jamlaydigan narsalardan yaxshidir deb ayt deb marhamat qiladi Yunus surasida. Allohning fazlidan xursand bo'lish ham o'z zotga qurbat sanaladi. Zero har bir mu'min musulmon uchun Rabbining ibodatini ado etish chinakam baxtu saodatdir. Shuning uchun bu bayram iymon halovati, ibodat va duo istig'for bayrami. Bu bayramda musulmonlar jome masjidlarga to'planib, Eid namozini jamoat bilan o'qiydilar. So'ng duolar qilib, o'tganlarning ruhini shod etadi. El yurtga, vatanga, butun dunyoga osudalik tilab iltijolar qiladilar. Hayit ulug' bayram. Shuning uchun bu kunni yaqinlarimizni yo'qlab, ularni holdan xabar olish, yoshi ulug'larni ziyorat qilish, muhtojlarga mehr-muruvvat ko'rsatish, oilalarga xursandchilik ulashish va umuman bayramning ko'rkiga ko'rk qo'shadigan amal solihlar bilan o'tkazish lozim. Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam bu kunda yanada mehribonroq, shafqatliroq bo'lar, yetim-yesillar boshini silar, qariyalar, kasalmandlar, muhtojlardan xabar olar, ularning ko'ngillariga ham bayram shukuhini olib kirar edilar. Ramazon hayitining fayzi barakoti
qalblarimizning va xonadonlarimizning munavvar etadi. Bu ulug' ayyom mehr oqibat, o'zaro birodarlik, himmat va saxovat kabi an'analarimizga yanada quvvat beradi. Yaratgan Parvardigor butun dunyo musulmonlariga Ramazon hayiti bayramini muborak aylasin. Butun olamga tinchlik, xotirjamlik ato etsin. Ibodatlarimizni dargohida qabul etsin. Ona vatanimizni obod, xalqimiz hayotini yanada farovon qilsin. Azizlar, Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.